Bu darsimizni tushunishingiz uchun tasavvuringizni maksimal darajaga yoqishga to'g'ri keladi. Bir zumda milliardlab kilometr masofalarni bosib o'tishning imkoni bormi? Agar 3D dunyo balandligidan, kengligidan va chuqurligidan iborat bo'lsa, 4D dunyo nimadan iborat? 2D dunyo bu tekislik dunyosi. Mana buning kimligini taniyapsizmi? Bu 2D xonim. U 2D akaga qaraganda faqat mana buni ko'radi. 0D dunyoda balandlik, pastlik, uzunlik hech narsa mavjud emas. Faqat nuqta. 1D dunyoni 2D dunyoga aylantirish uchun biz mana shu kesimni 2 ga ko'paytiramiz. 4D dunyoni qog'ozda qanday qilib ifodalash mumkin? Yana o'sha harakatni takrorlaymiz. 2D dunyosidagi mavjudotlar balandlik nimaligini tasavvur qila olmaydi. Xuddi shunday biz ham kelajak va o'tmishning aslida bitta narsa ekanligini tushunmaymiz. 4D dunyosidagi mavjudotlar biz uchun balandlik qanday o'lchov bo'lsa, ular uchun vaqt ham mana shunday o'lchov bo'ladi. Bo'ldi.